siz uchun maxsus. Assalomu alaykum. Siz uchun maxsus kanalining a'zolari va a'zo bo'lib ulgurmaganlar, bugun sizlar bilan yana 4-sezonning yangi qismlarini sharhlashni boshlaymiz. Shahiqa yigitdan xabar olgani boradi. Undan nima bo'layotganini so'raydi va tilning qusayotganini eshitib, seni albatta больницаga, ya'ni shifoxonaga borishing kerak yigit deb aytadi. Yigit unga yo'q, shart emas deydi. Shahiqa Fotimaxonimga mashinani tayyorlashini aytadi. Uni albatta shifoxonaga olib borishini aytadi. So'ngra shu paytda Xalitbey oilasi bilan oilaviy ovqatlanib o'tirgan bo'ladi. Xalitbeyga Yerim savol beradi. Dadajon, Yildiz opa yangi uyimizni ko'rib juda ham hayron qolgandir deydi. Ha, nimasini aytasan, juda ham hayron qoldi deb aytadi Xalit. Shu payt Zehra, dadajon, boshqa siqin uyga borib yashashimizga to'g'ri kelmaydimi deydi. Xalitbey, men hech nimaga garantiya bera olmayman hayotimda, lekin bu qiyinchilik meni ancha sinadi va men kim mening yonimda, kim mening ortimda barchasini bilib oldim dedi. Shu o'rinda Yerim qo'shimcha qilib, dadajon, bu barchamizni yana ham birlashtirdi, to'g'ri emasmi deb aytdi. Xalitbey, bo'lmasamchi dedi. Zehra, boshqa bunday kunlar kelmasin dadajon, men boshqa chida olmayman sizning kasod bo'lishingizga deb aytdi. Shundan keyin Endar va Kaya ovqatlanishdan qaytishayotgan edi. Shu payt Shahiqa ularga telefon qildi. Akajon, qayerdasizlar? Yigitni tobi yo'q, menimcha ovqatdan zaharlangan, uni shifoxonaga olib ketyapman dedi. Kaya, bo'ldi, qaysi shifoxonaga, biz ham boramiz deb telefonni o'chirdi. Bu gapni eshitganda, qanaqasiga soppa-sog' o'g'lim zaharlanadi, buni albatta Shahiqa qilgan, men buni tagiga yetaman, Kaya, ko'rasan, Shahiqa qilgan deb Endarni jahli chiqadi. Yildiz, Kerim va Bulatbey bilan ovqatlanib o'tirganda Bulatbeyga telefon bo'lib qoldi. Bulatbey telefonda gaplashib bo'lgandan so'ng ketish kerakligini, zarur ish chiqib qolganini aytdi. Yildiz, "Ya" deb, "Hop, mayli, bora qol" dedi. Bundan Kerim ich-ichidan juda ham xursand bo'lib ketdi. Bulatbey ketgandan keyin, "Seni ko'zlaringga tikilib turmasam bo'lmaydi" deb Yildizning to'g'risiga o'tirib oldi. Yildiz unga tikilayotganini ko'rib, "Ovqatingni ye, menga keyin kelasan" deb aytdi. Yildiz, "Men senga tikilayotganim yo'q, sen o'lgur, mening ovqatimni zahar qilding, boshqa yemayman" deb aytdi. Kerim bu gapni eshitib, "Nega, yeya qol" deb uni majburladi. Kerim Yildizga, "Shirinlik yaxshi ko'rasanmi" deb so'radi. Yildiz, "Bo'lmasamchi, shirinlik mening eng nozik joyim, bilmaysanmi, sen shu joyimni topding" dedi. "Unda ol, shirinlik ye" deb aytdi. Xalitbey farzandlari bilan ovqatlanib bo'lgach, Yerimga, "Bugun onang bilan ko'rishdim. Kompaniyamning boshqaruvchisi Endar bo'lishni xohladim. Bunga nima deysan" dedi. "Yo'q, men juda ham xursandman. Oyim bilan munosabatlaringiz yaxshi bo'lsa, men faqat xursand bo'laman" deb aytdi Yerim. Keyin Xalitbey ularni o'tirishga, qahva ichib o'tirishga taklif qildi. "Sizlarga muhim gapim bor" dedi. "Men Yildizni qo'lini so'radim" dedi. Liliya, Yerim, Zehra bundan u qadar hayron bo'lishmadi. "Nega hayron qolmadinglar" deb aytdi. Shunda Liliya bilan Yerim, "Bu bizga yangilik emas. Biz kutgan edik sizni undan qo'lini so'rashingizni" dedi. Zehra, "Lekin Yildiz xo'p demagan bo'lsa kerak" dedi. Otasi, "Nega unaqa deyapsan? Yo'q deydi deb o'ylaysanmi" dedi. Zehra otasi tushkunlikka tushmaslik uchun, "Yo'q, shunchaki sizlar ajrashgansizlar. Shuning uchun nima deyishini bilib bo'lmaydi oldindan. Shunga aytdim qo'ydim" deb qo'ya qoldi. Kaya bilan Ender shifoxonaga yetib kelishdi. "Nima bo'ldi o'g'lim, yaxshimisan" deb so'rashdi. Shu payt Shahiqa, "Menimcha biror nima yegani yoqmagan bo'lsa kerak" dedi. Ender unga juda ham qattiq ko'z bilan qaradi. "Shahiqa, sen nima qilding mening o'g'limga" dedi. Shahiqa kuldi. "Nima deyapsan? Men nima qilaman o'g'limga? O'g'limdan nima kutyapsan" dedi. "Nima qilding? U o'z-o'zidan nega mazasi bo'lmaydi? Nega ovqatdan sen zaharlagansan" dedi.
Kaya ularni kelib ajratishga harakat qildi. Endar nima keragi bor? Hozir o'g'limiz kasal, unga qarasangchi. Yo'q, mana shu qilgan Kaya Shahka uni zaharlagan. Axir o'z jiyaning-ku dedi. Shahka nimalar deyapsan dedi. Shu payt yigit oyi kerak emas dedi. Endar yo'q, nega ekan? Men hammasini tagiga yetaman dedi. Kaya yana ularni ajratishga harakat qildi. Shu payt Shahkan jahli chiqdi. Bo'ldi, bas qil Endar. Aka, siz ham bas qiling. Siz mana shunday qilishiga yo'l qo'yib berdingiz meni uni oldida yerga urib. Sizlarni rahmatingiz shumi? Ham bolangizga qarasam, ham больницаga olib kelsam. Mayli, o'zingiz qolavering deb Shahga ketdi. Endar men buni baribir tagiga yetaman dedi-da, chiqib ketdi xonadan. Endar va Kaya yigitni oldida turishganda doktor kirib aytdi. Nima bo'ldi doktor deb so'rashdi. Doktor shunchaki virus bo'lgan. Virus bo'lganligi sababli oshqozoni buzilib qayd qilgan deb aytdi. Qanaqasiga? Barcha tahlillarga tekshirdinglarmi deb so'radi Endar. Keyin Kaya bo'ldi, bas qil, o'g'limiz kasal. Bo'ldi Endar, sen noto'g'ri qilding. Haqiqatdan ham o'zingdan o'zing Shahga yopishib ketding. Bu noto'g'ri ish deb Kaya Endarni urishib berdi. Shahga chamadanlarni olib tayyor qilib o'tirganda Janer kelib qoldi. Yar biznikilar yo'qmi deb so'radi. Shahga yo'q. Ular больницада dedi. Nima qanaqasiga? Yigitning tobi qochib qoldi, shuning uchun больницада dedi. Nima, chindan ham qanaqa bo'ldi? Yo'q deb so'radi. Tobi qochib qoldi. Men shifokorga olib bordim, lekin buni deb gap ham eshitib oldim. Seni opang meni uni zaharlaganlikda aybladi deb aytdi Shahga. Keyin Janer chindan ham sen zaharlamadingmi degandek ohangli gapirdi. Bu gapdan Shahganing juda ham jahli chiqdi. Qanaqasiga men unday qilishim mumkin yigitga deb aytdi. Keyin Janer ichida ming'illab, ha sen hech nima qilmasdan tura olmaysan-da Shahga biror nima qilib turishing shart-ku deb o'ziga o'zi gapirdi. Yildiz uyiga kelsa, onasi hali ham uyg'oq ekan. Yildiz, "Ya oyijon, hali uxlamadingizmi?" dedi. "Sen men aytganlarni o'ylab ko'rdingmi yo Bulatbek bilan o'rtangizda nimadir bormi?" dedi Yildizni xursand bo'lib kelishini ko'rib. "Yo'q, nega unday deyapsiz?" dedi. "Seni kecha yurishlaring ko'payib ketyapti. Unaqa kecha yurmagin. Tez hal qilgin. Aytganlarimni o'ylagin" dedi. "Oyijon, men juda charchaganman. Borib o'g'lim Xalijanni yonida yotaman. Siz ham yaxshisi uxlang. Shunda o'zingizga kelib olasiz" dedi. Shu vaqtda Yerim, Liliya, Zehra va Xalitbek hovliga chiqishdi. Xalitbek, men bir fikrni o'yladim. Bir ziyofat uyushtiraylik. Ertaga unga Yildizni taklif qilaylik kechki ziyofatga va barcha tanishlaringizni taklif qilinglar dedi. Liliyaga qarab, "Liliya, sen ham yigitni taklif qil" dedi. "Dadajon, yigitga ziyofatlar uncha yoqmaydi. Keladimi yo'qmi anig'ini bilmayman, lekin taklif qilaman" dedi. Zehra, "Dadajon, men ham dugonalarni taklif qilsam maylimi?" deb so'radi. Dadasi, "Ha, bemalol taklif qilaver" deb aytdi. Shu vaqt Kaya, Endar yigit kelishdi. Janer yigitni olib kirib ketdi. Endar chamadanni ko'rib, "Nima bo'ldi Shahga?" dedi. "Shahga ketaman" dedi. Endar kuldi. "Nima ketasan?" deb kuldi. Kaya, "Qayerga ketasan? Hech qayerga ketmaysan. Meni jonimga tegdi akajon. Buning tuhmatlari, bunday tuhmatlarga men chidab yashay olmayman. Boshqa bu yerda yashamayman. Ketaman" dedi. Kaya, "Yo'q, hech qayerga ketmaysan" dedi. Endar bunga battar kuldi. "Bor, keta qol, darrov xafa bo'ldingmi?" deb. "Ko'rdingizmi akajon, qanaqa behurmatsizlik qilyapti. Bunga sababchisi siz. Uni oldida doimo meni yerga urasiz" dedi. "Bo'ldi, ketmaysan. Endar sendan kechirim so'raydi" dedi. "Nima, qanaqa kechirim? Men kechirim so'ramayman" dedi Endar. "Kechirim so'raysan. Bo'lmasa bilasana" deb Kaya jahl bilan qaradi. Endar zo'rg'atdan "Mayli, kechir" deb qo'ydi. Keyin Shahga, "Nima dedingiz yangajon? Eshitmadim, boshqatdan ayting" dedi. Keyin Endarni bundan yana ham jahli chiqdi va unga qarab turib, "Shahga, meni kechir" deb aytdi.
Bu gapni eshitgan Shahka kuldi. Mayli, bo'lmasam qolaman, chunki yangi jonim mendan o'tinib kechirim so'radi deb battar uning jig'iga tegdi. Endarni bundan judayam jahli chiqdi. Ikki marotalab kechirim so'rattirgani uchun asablari buzilib ketdi. Hali mendan ko'rasan degan ohangda unga qarab qo'ydi. Shahka chamadonini Fatimaga berib olib qo'yishini aytib, kirib divanning o'rtasiga o'tirib oldi. Endarning buning qiliqlaridan judayam g'azablandi. Shu joyda serialimizning yangi qismi tugaydi. Azizlar, agar siz podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmachasini bosib a'zo bo'lib qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Bizni birinchilardan bo'lib ko'ring. Kanalimiz rivoji uchun sizlardan like va izohlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Barchangizga rahmat.